shuning uchun ham mana hozirga qadar saqlangan. Xo'p, endi shahar mudofaasida qahramonlik ko'rsatgan, xo'p, erkak sherdan ham jasurroq kishi deb ta'rif berilgan darslikda bu Ko'kxon bo'lgan. Shahar mudofaasida demak, boya O'tirorda G'oyirxon oxirigacha kurashgan bo'lsa, mana Buxoroda Ko'kxon oxirigacha kurash olib boradi va kitob yozuvga oxirida shahid bo'ldi. Demak, u ham vafot etgan ekan. Buxoro mudofaasi va Buxoro egallanishi bilan bog'liq bo'lgan ma'lumotlar Jomiyat Tavorix asarida keltirilgan. Bu asar muallifi demak, Rashiddin Fazlulloh Quliyev. Samarqandga to'xtalamiz. Samarqandga hujum 1220-yilning mart oyida boshlangan. Chingizxon Samarqand demak, qamalini Ko'ksaroydan turib boshqaradi. Qamal 3 kun davom etgan. 3 kun. Shaharda 110 minglik qo'shin bor edi. Bu yangi ma'lumot. Shaharda 110 minglik qo'shin bor edi va 20 ta fil bo'lgan. Endi mana shu joyda ham bitta savol beraman. Agar kimdir shu kitobni oldin o'qigan bo'lsa, 32 ta fil qaysi jangda qatnashgan yoki qaysi voqeada ishtirok etgan? Mana 20 ta fil Samarqand mudofaasida qatnashyapti. 32 ta fil qaysi jangda qatnashgan edi? Amir Temur bilan Boyazid. Xo'p, to'g'ri, 32 ta fil Anqara jangida, ya'ni Amir Temur bilan Boyazid o'rtasidagi jangda Amir Temur aynan shu fillardan foydalangan va fillar ham g'alabani ta'minlagandi. To'g'ayxon 40 ming g'ur qo'shin bilan shahar mudofaasiga tayinlangan edi. Xo'p, shahar egallangan vaqtda Jo'yi Arziz, ya'ni Qo'rg'oshin Nova degan ariq buzib tashlanadi. Shaharni asosiy suv bilan ta'minlaydigan ariq buziladi, shahar suvsiz qoladi. Shahardagi 20 minglik qo'shin taslim bo'ladi, omonlik va'da qilingan 30 minglik qanli qo'shin qirib tashlanadi, 30 ming hunarmand asir olinadi, tirik qolganlarga ham jon sog'lig'i qilib 20 ming dinorlik tovon, ya'ni jarima solingan ekan. Joning omon qoladi, mana shuncha pulni to'lasang deb aytilgan. 200 ming dinor. Endi 4-shaharga o'tamiz. Bu Xo'jand edi. Xo'jandga hujum 1220-yilning bahorida boshlangan. Aloq No'yon, demak, Suketu, Cherbi Fanokatga kelgan va Fanokat hokimi Malik Ingu 3 kun qarshilik qilgan ekan unga. Xo'jand hokimi o'sha vaqtda Temur Malik edi. Aloq No'yon Xo'jandga 20 minglik askar yuboradi Temur Malikka qarshi. Keyin yana 50 mingga yaqin aholi safarbar qilinadi. Shahardan 3 ming farsakh masofadagi tog'dan tosh keltirilgan. Xo'p, maqsad deyapti suv sathini ko'tarish bo'lgan. Xo'p, Temur Malik ixtiyorida 12 ta qayiq bo'lgan. O'sha uni buyrug'i bilan yasalgan qayiqlar Ujand va Barchinlikgacha demak, jang qilib kurash olib boradi va Jaloliddin orqasidan Shahristonga yo'l oladi. Jaloliddin halok bo'lgandan keyin esa Shomga, ya'ni Iroqqa yo'l oladi. Shom haligi Suriya, Iroq hududlariga yo'l oladi. Zafarnoma da keltirilgan Xo'jand egallanishi bilan bog'liq bo'lgan ma'lumotlar va Zafarnoma asarining muallifi Sharafiddin al-Yazdiy bo'lgan. Yana bitta savol qo'shimcha. Yana bitta Zafarnoma degan asar bor. Temuriylar davriga oid bu ham. Bu asarning muallifi kim? Nizomiddin Shomiy. Yo'q, Nizomul Mulk emas. Nizomul Mulk u boshqa Saljuqiylar davridagi bosh vazir edi. Demak, Nizomiddin Shomiy degan javob to'g'ri. Xo'p, bittaligi tuzatish qilamiz. Boya shahardan 3 ming emas, mana qo'llanmada noto'g'ri ketgan, 3 farsakh masofadan tosh keltirilgan. 3 farsakh. Chunki o'zi bir farsakh 6-7 kilometr bo'lsa, 3 farsakh deganimizda shu 18-20 kilometr masofadan tosh keltirilgan bo'lyapti. Endi Urganchga to'xtalamiz. Urganch 1221-yilning mart oyida hujum boshlanadi. Urganchga shaharda 110 minglik qo'shin turgan. E'tibor bering, biz sal yuqorida aytib o'tdik, mana Samarqandda ham 110 ming bor. Urganchda ham 110 ming. Qamal davri 7 oy davom etyapti va 76 yoshida Najmiddin Kubro kurashga kiradi. Urganch mudofaasiga. Najmiddin Kubroning asl ismi Ahmad ibn Umar Xiviqiy bo'lgan va yo vatan, yo sharafli o'lim degan shiorlar bilan jangga kiradi va uning ortidan
Ko'plab yoshlar shaharni mudofaa qilishga kirishgan. Mo'g'ullar aytadiki, hech bir shaharda bunchalik qurbon bermaganmiz deb ta'rif bergan Urganch mudofaasiga. Hech bir shaharda. Chunki mana Urganchni mudofaasi 7 oy eng uzoq davom etganini bilsangiz bo'ladi. Eng qiynalgan, eng ko'p talafot ko'rgan shahri Mo'g'ullarning bu Urganch bo'lgan. Jand 21-yilda Jaloliddin va uning ukalari o'z oqshohlari Urganchga yetib keladi. Jand noibi Qutlug'xon Jaloliddinga suiqasd uyushtirgandan keyin Jaloliddin shaharni tashlab chiqib ketishga majbur bo'ladi. Jaloliddin hop shahar tashlab ketadi va Urganch mudofaasi Xumortekin qo'liga o'tadi. 100 minglik hunarmand qo'lga olingan, Urganch egallangan vaqtda har bir mo'g'ulga 24 bir asr tekkan ekan. Va oxir-oqibatda Xumortekin ham keyinchalik mo'g'ullarga taslim bo'ladi. Xo'p, mana bu yerda mo'g'ullarni egallagan hududlari bor. Xo'p, yillari bilan mana Pekinni 1211-15-yil oralig'ida egallagan, Koreyani 18-yilda egallagan, Ninsa degan joyda 1226-27-yilda, hop, Siya degan joyda 1207-yilda egallayapti. Bu yoqda Kobul, G'aznagacha bo'lgan yerlar, O'tror 20, mana Urganchga 21-yilda qilingan yurishi, hammasi bor. Hop, hatto mana Gruziya hududlari, bulg'orlar yurti, Qrimgacha bo'lgan hududlar egallangan ekan. Umumiy atroflari hammasi. Endi eslatma, mana Sulton Muhammadning tog'asi ikkita ekan. O'tror hokimi bo'lgan Inolchiq va Samarqand mudofaasiga yuborilgan To'g'ayxon. Har ikkalasi Sulton Muhammadni, ya'ni Alloddin Muhammadning tog'asi bo'lgan. Xo'p, Glosariyaga to'xtalamiz. Fanokat bu Banokat shahri, Jurjon qadimgi Girkani, ya'ni Kaspiy dengizining janubi sharqidagi viloyat. Sufiylar bu ahli tasavvuf, ya'ni tasavvuf ulamolari. Xo'p, Janda bu kiyim, Shom Suriya, Qasaba bu shahar, Qur'on degan ma'noni bildiradi. Xo'p, darsligimizda ko'pchilik e'tibor bermaydigan bitta QR kod bor. Bu QR kodni skaner qiladigan bo'lsangiz, Mirkarim Osimning Temur Malik haqidagi hikoyasi chiqadi. Xo'p, adashmayotgan bo'lsam, 2025-yilni fevralidagi imtihon bo'luvdi, milliy sertifikatda Toshkent shahrida o'zim topshirgan edim. O'shanda 10-sinfni yangi jahon tarixi bor, o'sha kitob 2022dagi o'sha tarixdagi QR kodlarni biridan bir savol tushgan edi. QR kodni skaner qilasiz, skaner qilganingizda yo bir matn chiqadi, yo bir video. O'shandan savol olingandi milliy sertifikatda. Xabarlaring bor, o'sha milliy sertifikatda 45 ta savol bo'ladigan bo'lsa, shu bitta yoki ikkitasi qo'shimcha manbalardan, o'sha QR kodlardan, ba'zida mana qaysidir bitta savolimiz hatto Wikipediyadan shunday olingan edi, birga bir olingandi. To'g'ri, mana 45 tadan 45 ta topish shart emas. Umumiy 43 ta, 44 ta topsangiz ham A yoki A+ darajani beraveradi-yu. Lekin boyagi ikkinchi foiziga bu narsa ta'sir qiladi. Milliy sertifikatning baldagi. Endi 3-mavzuni ko'rdik. Xo'p, 4-mavzuni biz haligindan ko'ramiz. Darslikni o'zidan ko'ramiz. Xo'p, lekin darslikka o'tishdan oldin Jaloliddin Manguberdi ishtirok etgan ba'zi janglarni yillar bilan ko'rib chiqamiz. Umumiy ma'noda aytaman, Jaloliddin mo'g'ullarga qarshi jami 17 marotaba jangga kirgan va shundan 14 tasida g'alaba qozongan. Uni ba'zilarini esa demak yillari berilgan ekan. Mana bu jadvalda. Xo'p, Jaloliddin ishtirok etgan janglar: Niso jangi, Valyon jangi, Parvon jangi, Sind jangi 1221-yilda bo'lgan. Jaloliddinni demak qatnashgan birinchi jangi Niso bo'lgan. Lekin Valyon bilan adashtirmanglar. Valyon bu dastlabki yirik g'alabasi bo'lgan. Yirik degani demak kattaroq jangi Valyon bo'lgan. Kichikroq bo'lsa ham birinchi jangi Niso bo'lgan. Parvon 21-yilda bo'lgan, Sind 21-yil noyabrda bo'lgan, Basra 24, Isfahon 27 sentyabrda Tayinolnoyonga qarshi va Arzinjon jangi 1230-yilda bo'lgan. Mana shu Jaloliddin ishtirok etgan janglar. Xo'p, keyingi ma'lumotlarni biz darslik